oylik olayapsan? 11, 12. Ko'tarilyapti yana, borgan sari ko'tarilyapti. Sen o'zing shunga sezyapsanmi? Hayoting o'zgarishdi. Mana yuragim, mana ochib berdingiz, mana birinchi ochib berdingiz. Uyim yo'q edi. Uyli bo'ldim. Mashina oldim. Hozir Xudoga shukr. Sharofatimda Malibu'm bor hozir. Malibu'ng ham bormi? Xudoga shukr, sizga rahmat. Ikkita qizim bor. Baxtli bo'lsin sizlarga. Mana shu mehnatingiz uchun rahmat. Mana shunday sadoqat bilan xizmat qilganingiz uchun rahmat. Mana shu yangi O'zbekistonda senga o'xshagan yigitlarni ko'rsam, mana shu hozir bu gaplarimiz amalda bo'lib turganiga ishonaman. Mana shunday sharoiting, ijtimoiy ahvoling, farzandlaring sezyapti ishlaring. Oldin bu narsalar yo'q edi. Yo'q edi. To'ylarni bu to'g'risida gapirsa bo'larmi? Hozir qizim o'tibdi. Prezidentlar uchrashasiz, Adajon. Adajon deb qursang. Albatta rasmini berib yuboraman. Ishlaringga muvaffaqiyat.